Selam dostlar, biz bugün Büyükdağ rayonunda Tottar strausslarını qararga keldik. Strauslar dünyada eng ağır hem eng zo'r qushlar. Ularning ağırlığı 120-150 kilogramga qadar yetadi. Bo'yga ular 2 metrdan ortiq bo'ladi. Ha, o'shatib qaraymiz. Ismi nechik bo'ladi? Bu afrikanskiy straus. O, valla qo'rqitash. Salmoq qina oshirga sirab keladi. Emu tava quşundan sensörlük boyunca ikinci o'rinda. Emular -5'ten olib +45 ga qadar temperaturaga chidam. Emuning tezligi 50 km/soatga qadar yeta ola. Bu qushning bir o'zinchaligi bor. Ota ham ona qushlarni bor tik tovush bo'yicha gina ayirib bo'ladi. Bizga söylediler elimde strauslar yaltırağın aybini ko'rsata ola bolalar ekan. Bir xotin qizining ko'zligine kadar tortib alganlar. O'zi ishdan qolgan endi ansi. Shu bolalardan ko'zlik kesib kelgan. Shug'una, ko'zlikni kesib. Bu Afrika strausining terisi. Mana bu tushdan qanotlar o'rnashgan yerdan sumkalar tigalar. Mana bu ulushdan o'qshalari tigalar ekan. Mening qo'lda straus yumurqasi 33 tovuq yumurqasini oluştura. Strauslar yumurqani maydan olib oktyabrga qadar solalar ekan. Straus yumurqasi temga nechiksin deb so'ragan edim. Shu tovuqni qadaydilar. Mening qo'lda ema yumurqasi. U shulay o'q. Bir qiymatli yuri. Anın beyesi 3000'ga yaqin. O'shatalar desangiz, kishir, kebiste, olma, ipi hamma shulay paketlarga to'tirib, rohatlantirib o'shatib yuruga bo'ladi endi. Guanaklar Peru, Chili, Argentinada yashaylar. Ular 115 kilogramdan 140 kilogramga qadar o'sa oladilar. Guanaklar bir qo'rqoq hayvonlar diler. Yani ona guanakasi ota ham u mening kishir so'ray. Kishir bek yorata ekan. Kelmanda. O'shatirga oldim. Hozir men bilan siz saylayim. Pavlinlarning bolalari ya shunday bo'lar ko'rmagan bo'lsangiz. Әлі kechagina chiqdilar deb aytdilar. O'zimni o'g'ilga qaytib kelgan shekilli his etdim. Butun hayvonlarni oshatdim, birsida osh qolmadi. Tottar strausi firmasi yasov ideyasi nechik borliqqa keldi? Endi fermer 91-yildan 92-yilning fevralida jiral boshladi. Ko'p yillar shu ekinchilik bilan shug'ullangandan so'ng turli aybirlar o'stirdik endi, yashilik bilan ishlab qaradik. Shu 10-yildan beri shu yo'nalishga bostirib o'yladik endi. Onun içinde şit regionlarda bu rator kildik kurdamandan çekip şuay şug'ullanalar. Şundan endi alıp qaytdık. İngilizce qaytdık alqışlar. Kulli motor bolsun deb kul yasap qo'ydik. Şundan başqa isamisiz. Şundan başqa türlü o'rdaklar, motor o'rdaklar alıp qaytdık. Mana shu aytib jiberdik endi boshlab 10-yildan beri. Ауыл xo'jaligimda bu tenderlay bir ishlab bo'lmaydi. Bunda dengiz yo'q. Metropoliten dengizi bo'lmay, mana shu ayttirib Aның tüp maqsatı dağın menatigi mana balalarga ko'rsatu, ular bilsinler için qaydan nechik etib hayvanların türlerinde ko'plar ayıra bilmeyler. Mana aytik sıyır bilan o'zini ayıra bilmagan balalarda bir ko'p. Qushlarning ko'pini ayıra bilmeyler. Nechik etib ularni qararga, nechik etib o'stirga. Mana shu bizning ko'proq endi
Орысча әйтсәк, познавательныйрак инде. Шундый балалар белән менә хайваннарга аралашып, алар белеп үссеннәр дип эшләгән теләк иде иң беренче инде. Иң беренче. Күп эшебез әлләгән һаман җирдә эшләү. Без игенчелек белән шөгыльләнәбез, печән үстерәбез, күп еллык үләннәрдән семян алабыз. Менә шушы өлкәдә эшләйбез. Бу минем ярдәмче тармак булып санала. Ярдәмче тармак булуына карамастан, менә бу авыл хуҗалыгы туризмы дан табыш күбрәк керә, чем җирдә эшләгәнгә караганда әлеге көн. Менә соңгы 3-4 елда шулай.